Barchaga do'stlar, sizlar bilan men Max Minecraft. Bugun biz Tovoniya xori blok kartasini chiqqani ketdik. Xullas, bu juda ham ajoyib blok. Bunda xorilar bu yiqdi. O'ydi qaranglar yo'maloqlik. Quyosh qani? Quyoshdan ko'rish kerak. Va o'qdi. Birinchi bizda sindirib olgan daraxtimiz. Bu ikkinchisi. Yo, chalkash bit. Juda ham tez men zo'rmanda. Men daqqa ko'rmaydi hech deydi. Xullas, bittasi, nima bu? Bugun bu videoda maqsad ferma qurish va boshqa maqsad yo'q. Kimlargadir oson tuyulishi mumkin, kimlarga esa qiyin, ayniqsa menga. Bu juda ham qiyin ish. Chunki avval ferma uchun mahsulotlar, sabzi, kartoshka, yana bug'doy, shunaqa narsalar topish kerak. Birinchi bo'lib. Lekin bu yerda qanday topish mumkin? Ko'ramiz. Xullas, bundan hozir biz pestak va sanduq yasashimiz kerak. Narsalarimizni solib qo'yishga va biron qayerdan nima topish kerak? Yana bu biz sindirayotgan blokni kuchaytirish kerak. Buni nechinchi darajagacha kuchaytirsa bo'ladi? Sindirish orqali va juda ham ko'p sindirish kerak. Oddiy sanduqda har bitta qator 9 tadan bo'lsa, 3 ta qator qancha bo'lar ekan? 1 2 3 4 5 6 2000 years later. Xullas, korotchi 3 kare 7 27. 3 kare 9 dan bo'l. Xullas, davom etamiz. Yana daraxt chopamiz va bu yerga endi video cho'zilib ketmasligi uchun tezlashtiramiz kanalga. Xullas, mana qizil toylar faqat oy yapaloq ekan. Yo, 3 burchak ekan. Bu quyosh esa 4 burchak ekan. Bekor bo'pti-da. Zo'r bo'ladi lekin. Quyosh ham 3 burchak bo'lganda. Yumaloq bo'lganda. Mayib do'rayapman. Nima? Xullas borib, juda ham qiziq nima. Hozircha hech qanaqa maxluqlar deyarli yo'q, bitta qo'ydan tashqari. Bitta qo'y paydo bo'ldi. Maxluqlardan xayrotin bo'larmikan? Init 303 bo'larmikan? Yana nima bo'ldi? Bu bo'rini yo'qlasa quloq kunar. Bu yerda bo'rini yo'qlasa quloq kunar degani shuda. Shunda shunday nima qilganim buni. Bunday gapirib tursam o'zidan o'zi paydo bo'lib qoldi. Bu nima bo'ldi endi? Mana ekan o'sha joy. Mana shu ekanda o'sha nima joy? O'sha nima bor-ku? Bloklar spam bo'lgan joyi shu ekan. Bu yerda bilib oldim. Sanduqda yondek. Sanduqda. Nimani davshiydi? Bu kartani o'zim qo'yishim kerak. Bizni shunaqa qo'rqitadi. Lekin qo'rqayotgan pachoqlar yo'q bitta. Agarda sizlar pachoq bo'lmasalar, hozir aytganimday 25 ta emas, mayli 40 talarga qilsa ikkinchi qism
chiqadi. Agarda pachoq bo'lmasalar, layk bosib qo'yinglar. Pachoq emasliklaring ko'rsatib qo'yinglar. Qani layklaringlar yemanglar. Hamma uncha odam qo'rqmasa kerak. Yig'di, yomg'ir yog'aloq, yashilliklar. Tezroq ulug'lar topsangiz. O'ylashingiz mumkin, doshqoq bor-ku deyishingiz mumkin. Uni urib tayyorlashingiz mumkin deyishingiz mumkin. Lekin nima kerak bor? Plyus sabzi yoki o'sha kerak. Nimadir? Bizga yoki sabzi yoki bug'doy yoki kartoshka. Mana kartoshka kerak yekish uchun. Ana qovun tushudimi? Yo'q, qovun yerda turib tarvuz tushudimi? Haqiqiy tarvuz hozirgina ko'rganlar biladi. Agarda 25 ta layk yig'ilsa, ikkinchi qism chiqarmaydi. Hamma mendaqa davomli ko'rib kutyapti, shunga 40 ta. Mana sizlarga yaxshilik. Hayratdan biz orolimiz unaqa katta bo'lmasa, o'zi bilan yoki uy qurish ulgurmayapti. Bo'lmasam o'zi dabdala bo'lar ekanda. Nima chaqmoq urardi. Shuncha chaqmoq olsa, yexdi, shuncha narsa. Haq, o'zini blokku deyishingiz mumkin. Shu blok ham biz uchun juda ham kerak narsa. Juda ham qiziq o'yinda Minecraft. Uncha-munchasiga emas, mendaqa zo'r o'ynash. Yaqinda speedrun bo'yicha video chiqarmoqchiman. Speedrun yo'q, hardcore rejimda Minecraft yutishda. Oddiy. Yoki speedrun. Kommentlarga yozib qo'yinglar. Yozib qoldiringlar. Speedrun yaxshimi yoki hardcore'da nimani yutishmi oddiy? Qanday tayyorgarlanasiz, nimalarsiz, hech qanday istilasiz, tavakkal. Yutgan yaxshimi yoki seed yozib qo'yganmi? Menimcha seed bilan bo'lsa kerak. Juda ham seed bilan oson. Hech kim seed bilan uncha qilolmaydi odamlar. Plus juda ham zo'r seedni bilaman. Yaxda buni opisiyaga ham qancha narsalar yozib tashlashim kerak qoladi. Bu hayratdan bitta daraxt. O'zim tamomida bir narsa yuradim uchun. Keyin bo'lsa 4-kun bo'lsa tamom bo'ladi. Endi bo'lsa ularni qo'yib, mana olib, bunday qilib tashlaymiz. Sehrgarlik qilamiz hamma. Keyin esa endi qilib mahmudning bitta lapatga keyin boshqa taraf bunday qo'yib, bunday qilib o'rganib qolib. Bunda o'ynashga shu. Bu bo'lsa yiqdi. Bu nima bu? Ko'ryapsizlar, har qanday narsani nimasi prочностьda, ya'ni nima desam, kuchini qanchadan keyin sinishini ko'rsatib turar ekan ana chekada. Ikkovi ham singuncha kovlaveramiz. Yiqdi. Sen dodaymanmi, Roma? Menga yopishyapsan, harommi? Yo'q. Haromni dodaymanmi? Haromni dodaymanmi? Qo'ygonda, Haromasiz dodaymanmi? Harommi? Yo'q, men xudo soldim, men mo'g'ul soldim ekan. Va sakra. Men qo'ndim. Yo'qdi. Nima o'ylabman? Yo'qdi, bu nima bo'ldi? Zo'r qon. Zo'r ipil.
Sani qanday bo'lmasin, o'l. Diraman. Yo'q deyman qo'ynimni. Qaramsan bu deyman. Qo'yningni hazır qilsan. Qo'yningni hazır qilsan. Qarami? Qarami, olaman. Endi ko'ramiz. 6 hours later. Ana qo'yib bir necha yil o'tgandan so'ng qilardim buni. Shunaqa ham qiyin ish bo'ldi. Bilsalaring edi. Narsalarni qo'ydim. Men aqlli bo'laman-da. Ko'rganlaring. Sizlar ham shunaqa ish bo'lsa, agarda kerak bo'lsa bu katta. O'zimni Telegram kanalimga qo'yaman. Yana bir necha xullas boring deb yig'aga. Mana shu narsalar, qo'limdagi narsalar, uskunalar hammasi singuncha, ya'ni ikkovida ular. Shu ikkovi singuncha qo'limdagilar. Nima? Tezlashadi video. Qani ketdik. Sulisando. Sindirguncha deyildimmi? Gapim qaytarib oldim. Endi bu video tugaydi shekilli yozdi. Ikkinchi daraja chiqdi. Ikkinchi darajadan ozgina qilib keyingidan tugatamiz. Nega deganda bizning maqsadimiz bajarilay deb qoldi. Ferma qurish edi va o'zgina maqsad qo'yishdi. Hozir bundan olib bunday qilib va nimalar qilib qo'ydim. Mayli. Bunday qilib charchabman. Dim. Bunday qilib, buni beqil almashtirib, bunday qilib. Hammasi bo'lgandan so'ng bir ozgina kattalashtirishga bo'ladi. Mana bu ikkovini olib, shu ikki tarafni kattalashtirishga. Hours later. Xullas bo'ldi. Bir necha soat vaqtim ketdi ham bunga. Endi qilib atedrot uchun yo'qdi. Nima paydo bo'lmadi? Yo'q, o'zimizdan turganda bo'ladi. Studioni yo'qdi. Suvga kelsa shunaqa bo'lar ekan. Yaxshi. Xullas ana shu yerda fermani qurishni boshlaymiz. Boshlaymiz. 2 hours later. Nasıl qilish qo'ydim. Baraqlar yekdim. Yo'q, Robbim. Harom. Xullas. Yo'q. Nima bo'ladi? Jo'diga endi bitta kartoshka yo'qdi-ku. Shikini tilam ham. Nima bo'ladi? Tushunmadim. Nima qildim? Ashitdan o'zimga qoldi. Bekor nima xarob voy tushib ketay deydimi? Hozir bitta paqirdan ayrilib qoladim keyin lavada.
lavali tosh generator nimalardir qurolmasdim. Aytgancha. Toshlar silahlar. Adashib ketdim. Toshlar silahlar. Ana, to'nitam. Stop. Yo. Toshmasam bo'lish. Xullas, yana bu joy tezishaq. Qani olg'a. Qundoy. Nima dedi qundoy? Bizga olma sushdimi? Tushmaydi. Shunaqa ekan. Baga. Oh yeah. So'man tash qilaman deyku soatlar. Maktabga ketishimning oldini rosa o'tiraman. Nima? Qundoy. Qani? Yo'q, qo'rqasan. Qanibda ko'rishdi. Jim og'izda ko'rsataman. Videoni qilaman. Tashadan qarab, bu barchadan nima? Jim to'qib turdim. Bu nima bu? Plus. Plus qanday keling? Qarama. O'tib qo'ydim sen plus mana qo'yagan desa. Yo'q deb qo'nsa chirashadi. Nima tushdi? Bo'q tushdi, bo'q. Balo tushdi, balo. Bo'lmasam hech narsa bermasdan kelmay. Mana o'rolimda. Bu birovni o'rolga borib qo'rqat. Hech qadaringga tush. Endi daraxt davri tugadi, endi tosh davri bo'ldi. Tosh davri tugaganini eshitganman, daraxt davri tugaganini eshitmaganman deydi. Ikkinchi darajani 3 ga chiqaralarmikin biz ko'ramiz. Yana oldim. Qanaqasi bo'ldi? Bu yaptim betdi. Yana super sandoqni shunga qo'yib, masala chiqib ketaydi. Yana qachondir vaqt yana tezlashgan. Yo'q. Shuncha ish qilgandan keyin shunaqa ish qilishimni bilganman. Xullas ferma tayyor, tumanmi? Men ko'zim. Xullas endi bu video ham tugadi. Davomini chiqishni xohlasangiz 25 ta emas, 40 ta like qilsalaring bo'ldi. Bu videoning davomi chiqadi. Qora Voni blog 2 chiqadi. Bugun maqsadimiz bildilaring, ferma qurish edi. Bilmaganlarga yana bir marta aytaman. Va bo's. Xullas, iltimos kanalga obuna bo'ling. Videoga like bosib qo'yinglar. Ko'proq odam ko'rsin. Men ham 1000 taga chiqay. Hech bo'lmasa 100 taga chiqay. Iltimos sizlardan. Xayr bo'lmasa.